ABD degan profildan savol beryaptilar. Domla, tog'ut nima degani? Tog'utni malelari kim? Debdilar. Tog'ut o'zi Allohdan boshqaga ibodat qilinadigan har qanday narsaga tog'ut deyiladi. Masalan, Hindistondagi hindlar sig'inadigan sigir ham tog'ut aslida. Xitoydagi butparastlar sig'inadigan but ham tog'ut. Bir ma'noda jibit ma'nosi ham bor, tog'ut ma'nosi ham bor. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo allazina kafaru bit tog'uti va allazina va yu'minu billahi faqad istamsaka bil urvatil wuthqa intisoma laha degan. Baqara surasida. Ya'ni tog'utga kofir bo'lgan, Allohga iymon keltirganlar uzilmaydigan arqonni, mustahkam arqonni ushlashibdi degan ma'noda oyati karima bor. O'sha joyda tog'ut Allohdan boshqaga ibodat qilinadigan har qanday narsaga aytiladi. U tuzum ma'nosida bo'lsin, ibodat ma'nosi, savob umid qilinadigan, mana shu yo'l eng to'g'ri yo'l deb tanlanadigan ma'noda Qur'oni Karim, hadis shariflar, shariat nuqtai nazaridan o'rtaga qo'yilgan manhajni chekkaga qo'yib, shu manhajga zid bo'lgan narsalarni din mana shu shariat orqada qolib ketdi, ular ya'ni eskirdi, mana bu haqiqiy ma'nodagi din desa tog'ut bo'ladi shu. Buni da'vo qilgan tog'ut, bunga da'vat qilganlar tog'utning malaylari bo'ladi. Endi bu istilohni ko'proq o'sha troll profillar qo'lidan kelguncha harakat qilib musulmonlarning to'g'ri yo'lga chaqirayotgan, da'vat qilayotgan shaxsiyatlariga qarshi ishlatishyapti. Ko'pi besavod odamlar o'sha malaylari deyapti, ba'zida malaklari deyapti, nima deganini bilmaydi. Ko'plari bunga o'xshagan istilohlarni kimnidir buyurtmasi bilan yozishyapti. O'zlarida unaqa tushuncha yo'q. Kimdir uning zehniyatiga buni yoz deb tushuntirgan, troll profillarining alohida yo'naltiruvchi, ya'ni kuratorlari bor. Ular alohida shunga urg'u berishyapti. Va o'sha troll profillarining 99%, 10.9% aynan tog'utning malaylari aslida. Chunki tog'utlar Islom shariatining haqiqatini ko'lanka ostiga olmoqchi bo'lganlar, Islomning asl ma'nodagi haqiqatlari maydonda aytilishligidan bezovta bo'layotganlar qo'lidan kelgancha bu mavzularni to'xtatishlik uchun harakat qilishyapti. Ya'ni tog'utlar ya'ni bular. Tog'ut deganda albatta bir mamlakatning podshohi, albatta kimni qaysidir avtoritet tushunilmaydi. Albatta ular ham agar shariat botil bo'ldi, meni hukmimga yurasan desa tog'ut bo'ladi u ham. Lekin shar'iy nuqtai nazardan aytilayotgan ilmlarga qarshi na dalili bor, na hujjati bor, na asosi bor, quruqdan quruqqa tuhmat qilib, shar'iy bilimlarning ustini ko'lanka bilan o'zlarining botil qumlari bilan berkitishga urinayotganlar ham aynan tog'utlar. Tog'utning malaylari shular. Demak, bu istiloh sal kengroq ma'nodagi istiloh. Buni har doim bir tarafga ishlataverib, faqat bizga tegishli deb qolganlarga biroz ogohlantirish berib qo'yaylik.